Mashayxlarning huzurida do'stligimiz zo'r deb maqtangan kishilarga savollar berishgan ekan. Do'stlikni bilamiz deyapsizlar-u, do'stingning cho'ntagiga so'ramasdan turib qo'lingni suqib pulini ola olasanmi? Desalar, yo'q, so'rab olamiz, debdilar. Uning cho'ntagidagi pulni so'rab oladigan darajadagi do'stliging bo'lsa, unda haqiqiy do'st emas ekansan, degan ekanlar. Do'stlik shu qadar bo'lish kerak ekanki, hatto orada shuning istihonasi ham bo'lish kerak emas ekan. Do'sting senga shu bir narsa evaziga yaxshilik qiladigan bo'lsa, namozga tahorat qilgandek tahorat qildi, to'rt takbir aytib, undan do'sting janozasini o'qib qo'yaver, dedilar. Hojati chiqarib berolmasa, unda do'stdan nima hojat yoki? Bugun do'stlar shunday ko'payib ketdiki, so'rashganlarida hatto uyingdagi hayvongacha so'rashadi. Sariq chaqa so'rasang, rangini ko'rsatmaydi. Shunday do'stlar borki, so'rashganda salomdan nariga o'tmaydi. Agar muhtoj bo'lsang, jonini beradi deydi. Ya'ni bu haqiqiy do'st bilan soxta do'stning farqini shu o'xshatma tarzida keltirishadi.